aytmoqchiman, men jabrdiyda emasman. Menga xuddi bechoraga qaragandek qaramanglar, men juda ham baxtli insonman. Bechoralar boshqa lokatsiya umuman. Meni manzilim вообще baxtli manzil. Dim bor, yaxshi ko'rgan insonim bor hayotimda, yaqin insonlarim bor, onam bor. Ana xuddi bechoraga qaragandek, yaxshimisiz? O'zingiz yaxshi his qilyapsizmi? Ana jabrdiydan qalbim deyotgan odamga qaragandek qarayapti-yu, unaqa emas. Men juda ham baxtliman. Chunki u mendan keyin ham birinchi uylanish emasdan bizda juda ham ko'p vaqt bo'lgan. Biz 1 yil, deyarli 1 yilga yaqinlashdi biz ajrashganimizga. Bu men uchun yangilik ham emas, o'rtoqlar. Men unaqa krizis davridan 1 yil oldin o'tib ketganman. O'sha paytda men homilador edim kerak bo'lsa. Homilador paytimda, homiladorligim oxirgi oylarida menda u krizislar bo'lib yashalib, o'sha Murod 2 oylik, 1,5 oylik bo'lgan paytida biz o'sha ajralib ketgan bo'lganmiz. Adada. Quriyapti, o qalbim o parcha-parcha bo'ldi, yo yig'ladim, u yoq bu yoq degan zapislarni olib, hozir xuddiki hozir aytayotgandek qilib bo'rttirmanglar. Masalan, umuman bechoraga qaragandek qaramanglar, iltimos. Men dim boqdim, mana Xudo taolo. Xudoga shukr, meni yaxshi ko'rganlar ham, meni yomon ko'rganlar ham Allohimning salomlari bo'lsin.